Bu yokuşta bir hanadanga ot ketibdi. Qattiq ot ketdi deydi, qo'shinlar aytayapti. Hamma chiqdi, lovullab yonyapti. Hamma telefonni olib suratini olyapti. Birov paqirab kelib suv tashib, azgina bo'lsa ham o'tirib yordam beradigan odam yo'q deydi. U yoqqa o'tib suratini olyapti telefonda, bu yoqqa o'tib butun mahalla surat telefoni bilan surat olyapti deydi. Yoki o'sha kuyayotgan xonadondan odamlarni chiqarish, birorta asbob uskunasini olib chiqaylik degan odam yo'q deydi. Man deydi, kiringlarni qo'shnilar sovuq deb, man uyimga olib kiryapsam, bittasi kelib nima qilasan deyapti deydi. Ana oqibatni yo'qolganligi. Agar ushlar Allohni eslaganda edi, Alloh shu musibatni birodarimizga beribsan, bizga o'zimizni saqlagin, bularga biz yordam beraylik deb yordam qo'lini cho'zishardi. Tomosha qilishmasdi. Telefonga suratini olib boshqa yoqlarga SMS bilan yubormasdi. Ana Allohning zikri qanchalik ulug' narsa. Bu buyuk baxt biz uchun. Ana o'shani doimiy ravishda tilimiz Allohning zikri bilan xol bo'lish kerak. Doimiy ravishda Allohni eslab turishimiz kerak va har bir munosabatda Allohga shukr yoki hamd yoki boshqa zikrlar bor, shuni qilishimiz kerak.